Assalomu alaykum. Efirda parlament hayoti ko'rsatuvi. Ma'lumki, har bir yil yakunlanib, yangi yil boshlanishi arafasida amalga oshirilgan ishlar va keyingi yilda bajarilishimiz lozim bo'lgan vazifalar belgilab olinadi. Shu ma'noda Oliy Majlis Senatining Xotin-qizlar va gender tenglik masalalari qo'mitasi tomonidan amalga oshirilgan ishlarni ta'kidlash joiz. Oliy Majlis Senatining 22-yalpi majlisida xuddi ana shu qo'mitaning keyingi vaqtda amalga oshirilgan ishlar bo'yicha hisoboti tinglandi va senatorlar tomonidan tahlil etildi. Biz bugun ko'rsatuvimizda ana shu xususda suhbatlashish uchun qo'mita raisi Malika Qodirxonovani taklif etdik. Malika Akbarovna, ko'rsatuvimizga xush kelibsiz. Assalomu alaykum. Mana hozirgina ta'kidlaganimdek, qo'mita tomonidan o'tgan 2021-yil juda sermahsul yil bo'ldi. Shunday emasmi? Mana shu qilingan ishlar xususida nimalar deysiz? Qay darajada o'zingizni ko'nglingiz to'ldi? Qonunchilik faoliyatida, nazorat tahlil faoliyatida qanday ishlar amalga oshirildi? Haqiqatda ham mana hozir o'zingiz ta'kidlab o'tganingizdek, davlatimiz rahbari muhtaram prezidentimizning tashabbuslari bilan yurtimizda ayollarga bo'lgan e'tibor, gender tenglik masalasi eng ustuvor vazifalardan biri hisoblanyapti. Ayniqsa joriy yilni fevral oyida Birlashgan Millatlar Tashkilotining inson huquqlari bo'yicha kengashining 46-sessiyasini minbarida turib gapirgan gaplari biz yurtimizda gender tenglik masalasi, xotin-qizlarni qo'llab-quvvatlash masalalarini ijtimoiy iqtisodiy sohada va ishbilarmonlik sohasida qat'iy davom ettiramiz degan gaplari biz uchun juda katta turtki bo'ldi. Agar 2021-yilga to'xtab o'tadigan bo'lsak, haqiqatda ham ayollarni qo'llab-quvvatlash bo'yicha muayyan ishlar amalga oshirildi. Qonunchilik faoliyatiga to'xtab o'tadigan bo'lsam, eng katta qonun bu 2019-yil qabul qilingan, o'zingizning xabaringiz bor. Va bu yil 2021-yilda qo'mitamiz tomonidan 2 ta qonun ko'rib chiqildi, ma'qullandi va shu bilan birgalikda bu juda ham muhim hujjat deb o'ylayman. O'zbekistonda 2030-yilgacha gender tenglikka erishish strategiyasi ham qabul qilindi may oyida. Qonunlarga agar to'xtalib o'tadigan bo'lsam, bu 2 ta qonun aynan ayollarimizni shu paytgacha qiynab kelayotgan masalalarni qamrab olgan. Bu birinchisi, farzandlikka olish tartibining huquqiy asoslari takomillashtirish munosabati bilan O'zbekiston Respublikasining ayrim qonun hujjatlariga o'zgartirish va qo'shimchalar kiritish to'g'risidagi qonun. Ikkinchisi, og'ir ijtimoiy ahvolda qolgan xotin-qizlar huquqlari kafolatlarini ta'minlash bo'yicha qo'shimcha chora-tadbirlar qabul qilinganligi munosabati bilan O'zbekiston Respublikasining ayrim qonun hujjatlariga qo'shimcha va o'zgartirishlar kiritish to'g'risidagi qonun. Men ikkinchisiga ozgina to'xtab o'tishni xohlardim. Bu reabilitatsiya markazlarimizda kelib murojaat qilgan ayollarimizni qo'llab-quvvatlash bo'yicha qabul qilingan qonun. Aynan reabilitatsiya markazlarini optimallashtirish bo'yicha prezidentimizning 51-16-sonli qarorlari qabul qilindi va bu qonun bilan biz aynan reabilitatsiya markaziga murojaat qilgan ayollarni nafaqat o'zini, endilikda ularni farzandlarini ham bepul tibbiy ko'rikdan o'tkazish ko'zda tutilyapti va bundan tashqari ularni u yerda ayollarimiz 15-20 kundan hatto 3 oy, 4 oy yashayotgan ayollar ham bor, to o'zini hududdagi muammo hal bo'lguncha va bu ayollarimizni o'sha yerda bekor o'tirmasin deb ularni kasb hunariga o'qitish markazlar tomonidan va o'qigan kasb hunarida o'sha malakali mutaxassis qilib tayyorlash va keyinchalik ularni ish bilan ta'minlash masalalari ham ko'zda tutilgan va bu yerda biz aynan davlat tashkilotlarining hamkorligini, o'sha integratsiyasini Mahalla va oilani qo'llab-quvvatlash vazirligi, Bandlik va mehnat munosabatlari vazirligi, Sog'liqni saqlash vazirligi va Ichki ishlar vazirligini hamma tegishli xodimlarni aynan bu qonun orqali yana ham hamkorligi kuchaytirishga erishiladi. Endi hozirgina mana aytib o'tdingiz, o'sha farzandlikka olish tartib-taomillari yanada takomillashtirish munosabati bilan O'zbekiston Respublikasining ayrim qonun hujjatlariga o'zgarish va qo'shimchalar kiritish to'g'risidagi qonun. Bu qonun juda katta qonun va juda ko'p haligi fuqarolardan murojaatlar bo'ldi. Uni mazmun mohiyatini tushuntirishda o'zlaring ham mana juda ko'p ishlarni amalga oshirdinglar. Endi shu joyda aytib o'tib keting, asosiy qanday yangiliklar, qanday o'zgartirishlar kiritildi? Muhim ahamiyatga ega bo'lgan. Birinchi navbatda bu ota o'sha vasiylikka oluvchi yoki o'sha farzand asrab oluvchilarni aniq ro'yxati tasdiqlandi. Avval bu
kategoriyalar ko'rsatilmagan edi va eng muhimi juda ham og'ir jinoyat qilmagan, iqtisodiy jinoyat deymiz yoki qandaydir o'sha yo'l harakati tufayli jinoyat sodir etgan shaxslar avval ular farzandlikka olish huquqidan mahrum etilgan edi. Biz buni o'sha sud xodimlari bilan ozgina tahlil qilganimizda ma'lum bir foizi shu sababli rad etilgan. Lekin ularda huquqiy asos bo'lmagan farzandlikka asrab olish uchun hozir endi bunday toifadagi fuqarolarimiz farzandlikka olish huquqiga ega bo'lishdi va bundan tashqari o'sha Sog'liqni saqlash vazirligi tomonidan ro'yxat bor edi. Bu ro'yxat endi aniq Sog'liqni saqlash vazirligi emas, Vazirlar Mahkamasi tomonidan tasdiqlanadi. Qaysi toifadagi o'sha kasalliklarga farzandlikka olish mumkin emas. Aynan biz farzandlikka olish tartibini o'zimizni qo'mitamizni ekspertlari bilan muhokama qilganimizda bu yerda nafaqat farzandlikka olish, balki o'sha vasiylikka olish bo'yicha ham qonun hujjatlariga hali biz juda ko'p o'zgartirishlar kiritishimiz kerakligini, bu yerda byurokratiya deymizmi yoki qog'ozbozlik deymizmi, hujjatlar talab qilishi juda ham ko'pligini va asosiy navbat juda kattaligini biz ko'rdik. Hattoki odamlar 3 yil, 4 yillab farzandlikka asrab olish uchun navbatda turganlarni va hozirgi kunda biz o'sha ekspertlarimiz bilan aynan shu joylardagi mehribonlik uylari, spon xodimlari deymiz, ular bilan birgalikda va yana qaysi qonunga o'zgartirish kiritish bo'yicha hozir yuristlar bilan birgalikda amaliy ishlarni olib boryapmiz. Mana shu qonunlarni joylardagi ijrosi qanday? Qay darajada o'zingizni ko'nglingiz to'ladi? Eng asosiy vazifalarimizdan bittasi bu 5 yo'nalishda faoliyat olib boradigan bo'lsak, bu asosiy yo'nalishdan biri bu nazorat tahlil faoliyati. Biz o'sha ish rejamizga aynan ayollarimizga tegishli masalalarni hududlarda ijrosi qanday bo'lyapti, bu bo'yicha ham ishlar olib boramiz va tanlov asosida avval tahlil qilamiz. Masalan, o'sha xotin-qizlarni tazyiq va zo'ravonlikdan himoya qilish qonuni va ikkinchi bitta katta qonunimiz xotin-qizlar va erkaklar uchun teng huquq hamda imkoniyatlar kafolatlar to'g'risidagi qonun. Birinchi tazyiq zo'ravonlik bo'yicha respublikadan tahlilni olamiz. Qaysi hududda oxirgi yilda aynan himoya orderi olish ko'paygan, tazyiq zo'ravonlik holatlari ko'paygan va o'sha hududni tanlov asosida chiqib o'rganamiz. Aynan xuddi shunday xotin-qizlar va erkaklar uchun teng huquq hamda imkoniyatlar kafolatlari to'g'risidagi O'zbekiston Respublikasi qonunini ham qaysi hududdan bizga ko'p ariza tushyapti, ayollarimiz qayerda o'sha mehnat munosabatlari buzilishi bo'yicha murojaat qilishyapti, bu ham tanlov asosida hududga chiqamiz va joylarda o'rganamiz. Men bitta narsani o'zim juda ham shu narsaga kuyunaman hududga chiqqanda, hattoki o'sha tumandagi ba'zi bir rahbar xodimlar qonunni mazmun mohiyatini o'zligi tushunib yetishmagan. Biz u yerga boramiz, mahalliy kengash deputatlarini yig'amiz. Mana hozirgi amaliyotni o'zingiz ham ko'rib turibsiz. Har bir yalpi majlisdan keyin biz hududlarga chiqib ketamiz. Kamida bir hafta hududlarda yuramiz va birinchi qilgan eng katta ishimiz o'sha joydagi mahalliy kengash deputatlari, viloyat va tuman shahar deputatlari shu bilan birgalikda boyagi qonun qaysi mutasaddi tashkilotga tegishli bo'lsa, ularni hammasini yig'ib aynan qonunni mazmun mohiyatini nafaqat bizning qo'mitaga tegishli, umuman yalpi majlisda, har bir yalpi majlisda ko'rilgan qonunlarni mazmun mohiyatini chuqurroq yetkazishga harakat qilamiz. Lekin hududga chiqqanimizda hamma joyda ham bu qonun ijrosi yaxshi ketmayotganligiga guvoh bo'lamiz va bu eng og'riqli nuqtalarimizning bittasi deb o'ylayman. Hozir mana o'zingiz ta'kidlab o'tdingiz, aynan nazorat tahlil faoliyati. Bunga men alohida to'xtalishga xohlardim, chunki qo'mitamiz bir qancha yo'nalishlarda tahlil qildik va bu bo'yicha tegishli vazirlarni hisobot, axborotlarini eshitdik. Bu ham ayollarimizni juda qiynayotgan masalalarning bittasi. Ayniqsa qiz bolalarni erta turmushga berish, erta nikohlarni oldini olish, ajrimlar masalasi, aliment masalasi va bundan tashqari qarindoshlar o'rtasidagi nikoh. Buni orqali tug'iladigan nogiron bolalar, bu bo'yicha Sog'liqni
sog'liqni saqlash vazirining axboroti eshitildi. Qanday ishlar amalga oshirilyapti, qaysi qonun hujjatlariga o'zgartirish kiritish kerak, bu bo'yicha ham va bundan tashqari bandlik va mehnat munosabatlari vazirligida biz avval mana hozir kunlik ish markazlari deymiz, mardikor bozor, oddiy xalq tilida aytadigan bo'lsak, bu bo'yicha ham hududlarda o'rganishlar olib bordik va bandlik mehnat munosabatlari vazirining axborotini tingladik. Bu bo'yicha ham hozir aynan xususiy sektorni bunga jalb qilish va ayollarimizga amaliy yordam berish bo'yicha ishlar amalga oshirilyapti. Ma'lumotlarga qaraganda qo'mita tomonidan keyingi paytda 4000 dan oshiqroq fuqarolar qabul qilingan ekan. Mana shu fuqarolar murojaatlar bo'yicha qanday ishlar qilindi, qanday muammolar bo'ldi, qanday kamchiliklarga yechim topildi senatorlar tomonidan? Ayollar murojaat qilib kelishadi, ko'proq qaysi masalalarda? Ko'proq shu bankdan kredit olish masalasi, o'sha kreditga ular garov topa olmaganligi masalasi va bundan tashqari uy joy olib imtiyozli kredit olishgan. Endi pandemiya sababli ko'pchilik o'sha tadbirkorlarimizning faoliyati ma'lum muddatga to'xtab qoldi va bu bo'yicha ham aynan bank rahbariyatiga bizni yordamimizni so'rashadi. Ma'lum muddatga bu kreditni to'xtatib turish, foizini to'lab asosiy ta'minini va cho'zish bo'yicha ham juda ko'p murojaatlar qilishadi va shu bilan birgalikda oxirgi paytda bunaqa arizalar ko'payapti. Aynan hududlardan ishlab turgan korxona tashkilotidan rahbarlarni ayollarga bo'lgan munosabati bo'yicha. Va men o'ylayman, buni tanganing ikki tomoni bor degandek, yaxshi tomoni ham bor. Chunki o'sha chekka hududda ham ayollarimizni huquqiy bilimi oshyapti va ayni bunda ommaviy axborot vositalarini, sizlarni ham rolinglar juda yuqori deb o'ylayman. Chunki senatorlarimiz chekka hududlarga ham boryapmiz, qonunlarning mazmun mohiyatini imkon qadar tushuntirishga harakat qilyapmiz va ayollarimiz ham qonun doirasida o'zini haq-huquqini talab qilishyapti. Lekin qo'mitamizga mana murojaat qilgan ayollarni biz o'zimiz nazoratga olamiz. Shu masala oxirigacha yetdimi, yo'qmi, buni hammasini imkon qadar ayollarimizga nazoratga olib yordam berishga harakat qilamiz. Lekin shunday masalalar bor, arzimagan kichik masalalar, bular tuman miqyosida yechiladigan yoki o'sha tashkilotda va men ularga so'rayman, nima sababdan bunga murojaat qilmadingiz? O'zingiz hudud ovora bo'lib, o'sha uzoq Qashqadaryo, Surxondaryodan aynan Oliy Majlis Senatiga keldingiz deb. Shunday hollarda ba'zi bir ayollar aytishadiki, biz qabulga kira olmaymiz. O'sha tegishli mutasaddi idora rahbarlariga qabulga kira olmaymiz yoki bir necha marotaba murojaat qilgan bo'lsak ham masalamiz yechim topmagani uchun majbur bo'ldik Oliy Majlis Senatiga kelishga degan gaplarni ham eshitamiz. Faoliyatlarning davomida xususiy tashkilotlarda, xususiy korxonalarda ishlayotgan ayollarning faoliyati bilan ham qiziqildimi shu qo'mita a'zolari tomonidan? Shu yerda masalan mehnat kodeksida belgilangan yoki qonunlarimizda belgilangan bo'lishiga qaramasdan o'sha qonun buzilish holatlari yoki mehnat sharoitlari yaxshi emasligi ham bor gap. Bu borada qanday ishlar qilindi? Juda yaxshi savol berdingiz. Men o'zim aynan bu qo'mitaga o'tgandan keyin 9 ta yo'nalishni ajratib olganman va bu yo'nalish bo'yicha birinchi har bittasi bo'yicha ishchi guruh tashkil etib, aynan qanday masala qiynayapti ayollarimizni bu bo'yicha boshlang'ich ma'lumotni yig'ganmiz. Va noyabr oyida aynan siz aytgan masala bo'yicha biz xususiy sektorning ikkita yo'nalishini oldik. Xususiy sektorda yengil sanoat va charm sanoatda oxirgi paytda ayollarimiz ko'proq faoliyat yuritishadi va avval har bir hududni o'rgandik. Ayniqsa chuqur o'rganish Qoraqalpog'iston, Farg'ona, Xorazm viloyatlarida olib borildi, lekin qolgan buni biz kasaba uyushmalari federatsiyasi xodimlari va kasaba uyushma federatsiyasi qoshidagi mehnat inspeksiyasi bilan birgalikda yuqorida siz aytib o'tgan o'sha mehnat qonunchiliklari va shu bilan birgalikda xalqaro mehnat tashkilotining 3 ta konvensiyasiga qanday amal qilinyapti, ayollarimizni u yerda nafaqat ularga oylik to'lovi, hattoki og'ir mehnat qilayotgan ayollarimizga qanday sharoitlar yaratilgan, ijtimoiy himoya, ularni transport masalasi, oziq-ovqat masalasi, gigiyena vositalari bilan ta'minlanishi bu bo'yicha o'rganishlar olib borildi va tahlil qilindi. Buni natijasida biz bir qancha ijobiy ishlar bilan birgalikda hali oldimizda qilinishi bor ishlarni ham oldimizga vazifa qilib qo'ydik va bu bo'yicha Vazirlar Mahkamasiga parlament so'rov yubordik. Va kuni kecha
bizga tashkilot idoralar chiqishdi, sizni parlament so'rovingizni oldik, takliflarimiz bor. Bizni uni hali muddatimiz bor. 1-martgacha o'sha tegishli yengil sanoat deymiz, charm sanoat deymiz, bandlik va mehnat munosabatlari vazirligi, bu yerda mahalla va oilani qo'llab-quvvatlash vazirligiga ham alohida ijro bo'yicha vazifalar ketgan va o'ylayman o'sha ayollarimizni xususiy sektorda qiynayotgan ayniqsa ijtimoiy himoya masalasiga shu parlament so'rovi natijasida qaysidir kerakli normativ-huquqiy hujjatlarga o'zgartirish kiritishga erisha olsak, bu bizni juda katta yutug'imiz bo'lardi. Bilasizmi, yana mana shu Oliy Majlis Senatining har bir yalpi majlisda hududlardan biror bir muammoli masalalar ko'tariladi. Mana shu bir necha yalpi majlisda xuddi shu qo'mitaga ham vazifalar berildi. Shu vazifalar bo'yicha qanday amaliy ishlar amalga oshirildi? Biz hududda aynan tuman, viloyat miqyosida yechilmaydigan masalalarni senatorlarimiz tomonidan mahalliy kengash deputatlarini o'sha arizasiga binoan Oliy Majlis Senati yalpi majlislarida olib chiqyapmiz. Toshkent viloyatidan biz ikkita masalani ko'targan edik. Birinchisi aynan Qibray tumanidagi mahalladagi oilaviy poliklinika. U ta'mirlangan, lekin uni statusini yangilash bo'yicha va hozirgi kunda biz Sog'liqni saqlash vazirligi bilan bu bo'yicha ishlayapmiz. Masala 2020-yilda o'zini ijobiy yechimini topadi. Ikkinchi masala bo'lsa, aynan bizga murojaat qilgan, bu ham Qibray tumani Do'rmon qishlog'idagi Toshkent shahridan u yerga ko'chib o'tgan aholini kommunikatsiya tizimlari bilan ta'minlanishi. Bu bo'yicha Mudofaa qo'mitasi raisi Toshkent viloyatidan saylangan senatorimiz Qutbiddin Burxonov bilan juda katta ishlar amalga oshirildi. 8 ta vazirlikni aynan vazir o'rinbosarlari o'zi ular bilan shaxsan aholi bilan birgalikda suhbat ham uyushtirdik va hozirgi kunda bu ish o'zini nihoyasiga yetyapti. Va bundan tashqari meni o'zimga ham murojaat qilingan edi. Bu ham Qibray tumanida 19-bog'chani u bog'cha buzilib tashlangan va kapital ta'mirdan chiqish kerak edi. 2 yil bu to'xtab qolgan. Uni boyiga umuman u tegi bilan buzib tashlangan bino. Hozirgi kunda bu ish ham aynan Oliy Majlis Senatini yordami bilan amalga oshyapti. O'zbekiston taraqqiyotida umuman parlamentdagi ayollarning rolini qanday sharhlaysiz? 2019-yildagi saylovlardan keyin parlamentdagi ayollarimiz soni aynan Birlashgan Millatlar tavsiya etgan 30%lik chegaradan oshdik. Qonunchilik palatasida 32%. 150 nafar deputatni 48 nafari ayol kishi. Oliy Majlis Senatida ham 100 nafar senatorni 24 nafari ayol kishimiz. Mahalliy kengash deputatlarida ham hozir bu 30% ga yaqinlashib qoldi. Va shu bilan birgalikda men alohida aytish xohlardim, partiyalarda. Har bir partiyada hozir o'rinbosar ayol kishi faoliyat yurityapti va har bir partiyaning ayollar qanoti bor. Bizning qo'mitamiz bu partiyalarning ayollar qanoti bilan alohida ishlaymiz. Ayniqsa bu yil juda katta siyosiy jarayondan o'tdik, saylov jarayonlarida ham va ayollarimizni faolligini o'zimiz kuzatdik. Demak, men o'ylayman, albatta bu yerda ommaviy axborot vositalarining roli juda ham yuqori, chunki parlamentdagi nafaqat jami parlament a'zolarining ayollarning faoliyatini ham alohida ko'rsatib berilyapti va o'sha hududdagi ayniqsa yosh qizlarimiz, maktab o'quvchilari, oliy ta'lim muassasasida o'qiydigan talabalar bilan suhbatlashganimizda ular hozir parlamentda faoliyat yuritib borayotgan har bir senatorni tanishligini, ularni faoliyatini qiziqib o'rganishligini va bu parlamentdagi ayollarimiz o'zini qanday hissasini qo'shyapti. Aynan O'zbekiston taraqqiyotida ayollarimizni har bir jabhada qo'llab-quvvatlash bo'yicha va ularga o'xshashlikka harakat qilishini o'zi bu oxirgi yillarda olib borayotgan faoliyat. Demak, ozgina bo'lsa ham siljish bor. Parlamentda ayollarni roli ko'rinyapti va bu yerda bitta yaxshi misolni keltirib o'tish xohlardim. Birinchi marotaba bu yil Markaziy Osiyo parlamentdagi yetakchi ayollar rahbarlari norasmiy platformasi dialog tashkil etildi va birinchi yilga raislik qilish aynan O'zbekistonga topshirildi. Bu ham bo'lsa, demak, yurtimizda olib borayotgan xotin-qizlar masalalari, gender tenglik masalalari O'zbekistonni Markaziy Osiyoda tutgan rolini ko'rsatib beradi. Qo'shimcha qilish xohlardim, 6 ta tumanda ayol hokimlarimiz faoliyat olib borishyapti. Aynan bu gender strategiya qabul qilgandan keyin iqtisodiy blokda Moliya vazirining o'rinbosari ayol kishi bo'lib faoliyat olib boryapti.
boryaptilar. Bundan tashqari hozir mana 4 ta ayol rektorimiz, 40 ga yaqin prorektorlarimiz faoliyat olib borishyapti va hozirgi kunda bizda zaxira kadrlar 15 mingdan ortiq ayollarimizni zaxira kadrlari shakllantirilgan va 2022-yildan boshlab biz bularni tizimli ravishda o'qitish, bu o'sha boshqaruvchanlik faoliyati, menejerlik faoliyati, bundan tashqari etika deymizmi, o'sha odob, axloq, bularni tizimli ravishda kichik gruppalarda o'qitish rejaga kiritilgan va o'ylayman buni natijasida aynan salohiyatli rahbar ayollarimizni soni ko'payishiga umid qilamiz. Juda mazmunli suhbatingiz uchun minnatdorchilik bildiraman. Mana shu yangi boshlangan yilimiz ham qo'mita a'zolari faoliyati ijobiy yil bo'lsin, sermahsul yil bo'lsin. Muhtaram yurtdoshlar, efirda parlament hayoti ko'rsatuvi bo'ldi. Bizni bugungi suhbatdoshimiz Oliy Majlis Senati a'zosi, Senatning Xotin-qizlar va gender tenglik masalalari qo'mitasi raisi Malika Qodirxonova bo'ldilar. Keyingi dasturlar orqali yana ko'rishguncha xayr. E'tiboringiz uchun tashakkur. Salomat bo'ling.